0,05 millimetrdan. Unutmanglar, 0,05 millimetrdan boshlab payka qiladi hamma narsa. Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz obunachilari. Ushbu puk paykamizni yana ham takomillashgani. 的效果，几乎看不到汗点了。 Xitoy yangilik qilishda to'xtamayapti. 0,05 millimetrdan. Unutmanglar, 0,05 millimetrdan boshlab payka qiladi hamma narsa. Juda ham takomillashib ketyapti Xitoy. Ishlash удобности, удобство si juda qulaylashtirilgan. Va bunda lupa oynachalarni ham qo'ysak bo'ladi. Zo'r yana insaytlar oldik. Barmoqlarimizni yana mana bunaqa ish bilan olinsa, lazerli paykada ham, bunaqa puk paykalarda o'tirib ishlashda ham, ya'ni qo'lingiz kuymaydi, bemalol maza qilib ishlaysiz. Bizadan uzoqlashmanglar, yana ham yangiliklar qilishda davom etamiz.